Narsalar bermayapti. Uzatib yuboraman hozir shuni admin. Hamma narsalarni хранить yo'llatamiz kerak. Pastingga tushish kerak-ku, dabba. Daraxt yig'. Qayoqdan yig'aman? Oddiy топор bilan man yig'mayman. Qachonki admin топор beradi, o'sha payt yig'aman. Daraxtlar olib bo'lmay qoldi. Qo'pingni to'ldi chindan. Qop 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 qop. Go'sht berdi. Olavga tasha. Ye Wi-Fi qatyapti. Ye Wi-Fi, ye Wi-Fi. Ye Wi-Fi sen. Nima bo'ldi? Sen? Kiyib oldim, sen ham kiy. Kiydim man. Nima bo'ldi? Ey, o'la. O'la. Bug, bug, bug. Ey, bagingga sen. Rostdan bug bo'lib qoldi. Muncha o'lasan sen? Bug bo'ldi. Nima to'xtashim kerakmi? Aptechkam yo'q-ku. Bugun sotuvchi kelar ekan. San oldinda bo'l turibdi. Qanday bug? Rostdan bo'rini oldidan сразу o'tib ketdim. Sandiqni ochdim, o'ldim сразу. Menga ham bug bo'ladi. Qochish kerak. Qochish kerak menga ham bug. Адам доступил Qochish kerak. 100%. Hamma joy qotib qoldi. Ye, Bilmadi bu video. ye. Ye. Do'stlar, shu joyda tugatamiz desam ishonmalar. Пошёл, nariroq bo'laring.